Assalomu alaykum hamma-hammaga. Xo'p. 906 pultimizni, ya'ni sizlarda shunaqa holatki, pultingizni o'ynashdi va ZZ funksiyaga tushirib qo'yishdi. Ya'ni mana bunaqa pultingizda mana bunaqa rasm paydo bo'lib qoldi, yozuv. Bu mashinani ochadi, yopadi, lekin ovozi chiqmaydi va uzoqdan zavat qilmaydi. Shu funksiyalarni o'chirib qo'yadi. Endi bu sizlarga misol uchun mashinani uzoqdan zavat qilish uchun ko'proq ishlatilgani uchun bu funksiya bizaga ko'pincha kerak bo'lmaydi. Shuning uchun bu funksiyani qanaqa qilib yo'qotamiz? Birinchi va uchinchi pultni, ya'ni eshikni yopadigan va bagaj knopkasini bir marta bosib qo'yaveramiz. Va bu funksiyamiz o'chdi mana. ZZ yozilib ketdi. Sizlardan like va kommentariya agar foydali bo'lgan bo'lsa. Yangi, yana boshqa funksiyalar haqida gaplashamiz. Qo'llab-quvvatlaylik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.